Akalar, bugungi обзор imizda xo'jalik bop, narxi arzon, lekin sifati zo'r karcherimizni обзор qilib beramiz. Xo'p, Zen firmasidan bo'ladi, 1500 vatli motor bo'ladi. Bu karcherimiz, akalar, paqirdan so'rib sepadi o'zi. So'ruvchi shlankasi 1,5 metr atrofida. Mini pistoleti bo'ladi, ko'rishlaring mumkin. Uchidan buni регулировка qilinadi. Xo'p, keyingi narsasi o'zini filtrlari, shlankasiga qotadigan ikkita filtri bo'ladi. Va chiqaruvchi shlankasi 8 metr atrofida bo'ladi, akalar, ko'rishlaring mumkin. Karcherimiz o'zi. Karcherimiz rangi sariq rangda bo'ladi. Knopkalari o'chirib yoqadigan, давление datchigi, ko'rishlaring mumkin. Karcherimiz 1500 vatli, garantiyali bo'ladi. Minutiga 6 litr, 7 litr atrofida расход qiladi. Narxi atigi 650 ming so'm, akalar. Shuncha narsalarim bilan vodiy bo'ylab доставка miz mavjud. Pastda nomer qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar.